Qiyomatda Rasululloh kelsalar, "San mani sunnatimdan uyalgan eding, san mani sunnatimdan yuz o'girgan eding" deb indamay qaytib ketaversalar, sahobalar bilan birga jannatga kirib ketsalar, biz qolib ketsak nima qilamiz? Rasululloh nima qilamiz? Rasululloh jannatga sahobalar bilan, Abu Bakrlar bilan kirib ketsalar, biz qolib ketsak qiyomat kunida qanaqa holat, nima tatiydi biz uchun? Bu dunyoda shuncha Rasulullohsiz yashadik, ko'rmadik. Yuzlarini ham ko'rmadik. Qo'llarini o'polmadik. Rasulullohni bag'rimizga bosolmadik sahobalardek. Endi jannatda ham ayrilib qolsak-chi? Jannatda Rasululloh sahobalar yig'lashdida, "Ey Allohning rasuli, biz sizsiz nima qilamiz qiyomat kunida? Bu dunyoda sizga o'rganib qolganmiz, sizni forlaringizga o'rganib qolganmiz, sizsiz nima qilamiz?" deyishdi.